Tushing mashinadan. Manga aytyapsanmi? Telefoningizni ko'rgani keldim. Tushing, gaplashaylik. A, sanmiding o'sha? Ukam chichib qo'ygandim-de, ko'tim bo'qiydi. A, telefoningizni gaplashgani keldim. Tushing. Voy, mayli, qo'ymading. Ay. Gapir, ukam. Идеальный telefoningiz, ko'rsak bo'ladi. A, telefonim идеальный, да, lekin ko'p narsani ko'rib yuborganda. Qani, ko'rsam bo'ladi? Bo'ladi. Kodi nechi buni? 69 69. 70 75 emasmi? Yo'q, man somsaman-ku. Telefoningiz yonmayapti-ku. A, зарядка si tugab qoldi, ukam. Qancha deyapsiz buni? Ha, yaxshi ekan. 2000 ber. 2000 mendan ko'p pul topyapsiz-u. 1,5 beraman. Eplagan ishlayapti-da, ukam. Mani ham bilasanmi, qanchalik jag'im og'riydi. 1,5 beraman. 1,5 kam emasmi? E, yaxshi.